shirinligini qara. Tema. Qanday ovqatlanib olsanlarmi? Baraka topib ko'rlar. Hozir syomka boshlanadi. Resurs urush beradi yomon. Kutib turishadi, voy. Shu gapini aytamiz. Aytamiz shu gapini. To'ymaydi bular. Shu menga qaralaring. Sizlarga savolim bor-da. Qanaqa savol? Shu ishtahalaring bo'lmi? Ovqat ko'rsang, voy deydigan, keyin ovqatlar yegin kelmaydi. Shunaqa bo'lganmi? Ha? Bo'lgan? Bo'lgan ekan. Ovqatchi faqat 15 soniyadan keyin o'tib ketgan, keyin yana yurganman. 15 soniyadan keyin yana yegansan. Agar hozir bularni to'yishini kutadigan bo'lsak, syomkaga ham tushmay qolamiz. Ketdik. O'tiraveringlar. Bo'pti. Bo'pti. Bulg'i tez syomkaga tushish kerak. Xudo, ketdi.